Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa bugungi videoni oxirigacha ko'ringlar. 3 million 600 mingdan qo'yiladi. Toza arashlarni zo'rlardan qo'yib berganman. Gap Videoni yo'q. oxirigacha erinmay bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib ko'rib turinglar. Udorlardan 3 partiya manala manala videolar Gap chiqadi yo'q. xudo xohlasa. Ketdikmi Saidullo? Ketdik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib borishlar. Obunachilar 2026-yil 2-may hafta kuniga shanba. Biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i shu arzonchilar, optimchilar qishlog'iga yetganmiz. 2-may obunachilar bugun Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i shu arzonchilar, optimchilar qishlog'iga yetganmiz. Obunachilar o'sha kanalimizda yangi obunachi oldin bir chiqib ketdilar, ha endi chiqmay ketdilar mana bugun yangi partiya kelib chaqirdilar, qo'yiladi. Zo'rlari kelibdi o'sha Saidullo ukamiz olganmiz. Hormang Saidullo. Kimsiz charchamang. Mazangiz yaxshimi? Assalomu alaykum obunachilar. Xudo xohlasa bugungi qo'ylar zo'rlardan kelgan, tozalardan kelgan. Ayda-bayda yo'llardan olib kelganman. Gap yo'q. Aka, videoni oxirigacha ko'rishsin. Xo'p. Qo'yda haqiqiy zo'rlari, toza arashan qo'ziladi. 3 million 600 mingdan qo'yib Ye, berganman. gap yo'q mana. Qo'ylar ko'rsataylikchi bo'lsam, gap yo'q. Obunachilar videoni oxirigacha ko'ringlar mana. Qo'ylar zo'rlardan kelibdi mana, qaranglar. Xo'sh Saidullo, birinchi partiyamizga nechta? Birinchi partiyamizga 11 ta. 11 dona. Nechta qo'chqor, nechta sovliq? 10 ta sovliq, bitta qo'chqor. 10 dona sovliq, 1 dona qo'chqor ha mana. Yuzlarini qaranglar obunachilar mana. Qo'yni qaranglar. Zo'rlaridan kelgan. Yuzlari ham o'ta Ishqibozlarga kelishgan. xosa qo'ylar sotiladi, zo'rlaridan. Gap yo'q mana, lekin Sellik saqlaman deganlarga. urg'ochilar zo'rdan kelibdi Saidullo. 10 ta urg'ochi, bitta qo'chqor mana. Qo'chqori o'zi bilan ekan ha. Shunday jarak. Gap yo'q. Mana obunachilar laykni bosib kanalga obuna bo'lib turing, shunaqa zo'rlar kelganda ulgurib qolasizlar mana. Qo'yni qaranglar. Yuzlari tozasidan dumbaraz erislar o'ta kelganidan kelibdi mana obunachilar. Narxi arzon bo'ladi Saidullo bularni ham ha. O'zi mana. Qo'zini pishganini qaydan bilasiz? Mana mana qaydan biladi aka. Gap yo'q. Mana. Mana Mana o'zi qo'zini yuzlardan pishgani. Mana o'zi tulash boshlabdi. Shunday jar aka. Gap yo'q mana obunachilar qo'ydi zo'rlarda ekan. Xo'sh, soni 11 donami Saidullo? Son 11 dona. Yosh oyliklari qanaqa? Yosh oyliklari Yosh oyligi qanaqa Saidullo? 4 oylik ham avval. 4 oylik atrofi ha. zo'r 4 oylik atrofi mana. Bo'ylari Saidullo nechiga olishadi? 70 plyus minusga olishaveradi shekilli. 70 plyus minusga olishsin, xudo xohlasa qo'ylar. Obunachilar mana 70 plyus minusga olishaveradi. Bemalol mana. Lekin qo'ylarimiz o'ta yirik qo'ylar ekan. Mayda qo'ymas obunachilar, to'g'risi gap. Qo'ylar sifatlari zo'r, hamma tomonlama ideal holatda kelishgan. Kelishgan variantda ekan obunachilar mana tavsiya qilaman, olib qo'yinglar mana obunachilar. Qo'yni qaranglar mana yurishlari o'ta chorsagan qo'ylar qaranglar. Mana. Bemalol mana o'tlar yurdi mana. Quruq hashakni ham yeyapti obunachilar. Shayt kelibdi, laykni bosib qo'ying. Saidullo 11 tasini narxi qanchadan qilib berasiz? Bir joyga narxi. 11 tani narximi? Xo'p, 11 tasi narxi. Saidullo narxi optimiga. Optimiga hammasini bir joyga olishsin. 4 million 500 mingdan qilib beraman diyor aka. 4 million emas, 4 basi qilib beramizmi Saidullo? 4 dan o'tib beramiz 4 milliondan. Unda to'g'ri kelmay qoladi. Bo'p Saidullo bir joyga olsa 4 dan qilib berasiz, ketdimi? Samarqandgacha qilib berasiz. 4 million 500 ming so'mdan 11 tani bir joyga. Ya 4 million 4 million bersiz endi Saidullo. Lekin shunda ham arzoni obunachilarimiz uchun Asli diyor aka. Yo'lda qilib bering. Tovush olsam bo'lmayapti. Asli tovuq kelib bundan chiqarib olsam bo'lmayapti. Lekin to'g'ri bundan urg'osidan aylansa tovush o'ta muammo bo'lyapti. Bitta bomba qilib bering Saidullo. Ha, bitta kelishtirib ayting. 50 ming emas, 100 ming o'tib beraman. Yo'q, 4 million 400 endi Saidullo. Endi urg'ochini zo'rini olib keldim desam, narxini ko'tarmang. 4 million 100 dan bersa, dastavkasi Samarqandga chiqib berasiz. Zo'rini olib kelyapman deb narxini ko'tarmayman. Qo'lni bering, 4 million 100 dan Samarqandga chiqib berasiz, ketdi, barakasini bersin. 4 million 300 ming so'mdan hammasini bir joyga olsin. Yo'q, 4 million 100 dan qilib berasiz. Dastavka Samarqandgacha. Yengil olishsa. Bo'p Saidullo bitta gap o'rtada qilamiz. Obunachilar like bosib, kommentariyga otangga rahmat deb obuna bo'lib qo'yishadi, bitta gap. Bomba qilib berasiz, 4 million 200 dan dastavkasi Samarqandgacha ketdi. Unda diyor aka. Hobdang bo'ldi, ketdi, barakasini bersin. Bo'pti, kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'yishsin faqat. Voy gap yo'q. Ketaveradi 4 million 200 dan. Obuna bo'lib like bosgan odamga qo'y sotib. Barakasini bersin. Obunachilar mana qo'ylarimiz bag'da mana. 4 million 200 dan bosaveradigan joyi olib maza qiling mana. Qo'ylar narxi tushdi, to'g'risi gap. 4.5 dan baland chiqyapti turgan qo'ylar. Bittadan sizlar 1000 dollar 2000 dollar qilishyapti. To'g'ri mana quloqlarini ham qaranglar, o'ta kelishgan variant Endi ekan. achlar sotgan o'zingizdan yaxshi bo'lsa, hammasi optim olishsin. Optimiga 4 million 200 dan ha. 200 ming so'mdan Bitta ketaveradi. qo'chqor 10 turg'och Saidullo, menga qarang. Optimiga oldim desa, hech kimda aytgani bo'lmaydi. Xayrini qilib berasiz. Hammasida xayr bo'ladi, hammasida. Hech kimda aytgani bo'lmagan. Obunachilar bemalol telefon qilib aloqa chiqasizlar. 4 million 200 dan hammasini oldim deng, ozgina xayrni qilib berishadi. Bemalol telefon qilishaveradi. Tozalardi adam. Gap yo'q. Keyingi partiyaga o'taramizmi? Mana keyingi partiyaga Ketdik. Obunachilar ikkinchi partiyamizga qo'ydi zo'ridan, ayda-bayda yo'g'idan degan variantdan mana. Soni 5 dona ekan Saidullo. Shunday yaraga 5 dona soni. Nechta qo'chqor, nechta urg'ochi bular? Bularni 5 olovi ham qo'chqor. 5 5tasi ham qo'chqor ha bular? Gap yo'q mana. 5 ham qo'chqor, qo'chqorni zo'ridan boqaman deganlarga mana Aloqaga chiqinglar, shunaqa zo'rlaridan yetib ketdi mana. 100ga 150 kilo uradiganlaridan. Xudo xolasa mana qo'yni qaranglar, yuzlari ham o'ta kelishgan variant. Saylar necha oylik bular? Hop. Bular ham shu 4 oy plyus 4 oy, 5 oylik atrofida endi, to'g'rimi? Hech kim tevasida bo'lmagan, taxminan akalar. O'zlaring ham hali qo'rasizlar, to'g'ri. Taxminan 4 oylik, 5 oylik atrofi. Bo'ylari 70 plyus 70 dan baland kilo o'zi bular Saydulla. 70 dan baland endi 70 plyus. 70 plyus minusga olishaveradi. Bemalol mana. Obunachi qo'chqor zo'rdan boqaman deganlarga mana. 5 dona ekan mana. Sotga boqsa ham, go'shtga boqsa ham bo'laveradi Shunaqa deganlar. o'zi. Bir pachka ekan Saydulla. Ha, shu bir pacha bitta obunachimiz qo'ydi. Obunachilar bemalol tavsiya qilaman, olaverasizlar. Mana dumbalarni ham qarang mana. O'ta kelishga varianti ekan. Hamma yo'q degan mana. Chiqqan bu dumba sog' Shunaqa bo'lsin, mana. onasi yo'q der ekan. Obunachilar, Turgan puldan foyda yo'q. Olib tashlab qo'yinglar, to'g'risiga pullaring o'sib turadi. Pul tursa turaveradi. Ishlab ham ketadi, to'g'risiga. Mana shu 5 ta qo'chqorni bosib yuboring mana. Narxi arzon Saydulla. Hozir narxini yengil qilib chiqarib. Keyingi partiyada arzon qilib berasiz? Keyingi partiyani o'ta arzon qilib beraman der aka. Necha puldan qilib berasiz? Keyingi partiyani 4 200 dan chiqardik, bularni necha puldan qilib berasiz? Bulardimi? Bularni ham shu 4 200 dan berish Ya, o'zi bo'pti. ulardan arzon chiqarib beraman deyapsiz hozir. Qo'chqor der aka. Endi qo'chqor endi so'liq. Narigilar so'liq edi, bular qo'chqor ekan. Bularni so'liqdan ozroq arzonroq qilib beray mana. Qo'chqor hamma yerda qimmat desa mana. So'liqdan arzon qilib beray. Necha puldan qilib 100 berasiz? ming o'tib beraman. 4 100 million ming 100 emas, ming. Saydulla bir joyga olishadi, han deb turing. Narx 4 million pastda qo'yib berasiz bugun. Mana shularni, iminni. Past der aka to'g'ri keldi. Yo'q, 4 million pastda chiqarib berasiz. Kommentariyaga chiroyli fikrlar yozib, laykni bosib, obuna bo'lib turishadi. Подписка qilib turishadi, qo'lni bering. 5 tani oldim deganga 3 million 800 dan Samarqandga yetkazib berasiz. Bo'pti der aka, men ilashmayman men ham. Yo'q. Olsin, gapni eshitib turing. Xo'p, Asli bular o'z dastlabkilari bilan ancha bilan turib ketadi. Xo'p. Mayli bo'p, dastlabkisi ham meni bo'ynimga. Xo'p. Olishsin. Bo'pti, 4 milliondan beraman. Hammasini 3 million 800 dan dastlabkasini qilib berasiz Samarqandgacha Samarqandgacha. Yo'q, 3 million 800 dan 4 qilib berasiz. milliondan olishsin. Obunachilar uchun tortishyapman, o'zimga emas. Obunachilar uchun 3 million 800 dan berasiz. Bo'pti der aka, laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat yozib qo'yishsin. 3 million 900 ming Yeb, qo'ylab bor. barakasini bersin. Obunachilar bosaveradigan joy. Uch qo'llar bo'lsa, yirik-yirik qo'chqor, mayda emas mana. Obunachilar qo'yib ko'rib turibsizlar mana. O'ta yirik mana. Obunachi bemalol ko'ring, dum braziliyaslar ham o'ta kelgan, chiroyli holatda. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Obunachilar 3 million 900 dan bosaveradigan joy, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Kelib ko'raman deganlarga ham lokatsiya alishib berasiz, Saydulla. Ha, shunday der aka, kelishaveradi bemalol. Gap yo'q. Mana obunachilar bosaveradigan joyi olinglar, maza qilib boqinglar mana. 3 million 900 dan narxlar o'ta arzon bo'ldi. Kanalga like bosib obuna bo'lib qo'ying. Keyingi partiya o'tiramiz Saydulla. Ha, keyin partiyaga chiqamiz. Ketdik. Obunachilar 3-partiyamizga mana pul yengilidan narx arzon ser xaridor degan variant yetib keldi mana obunachilar qo'ydi qarang garbonoz hamma to'g'lama kelishgan mana. Saydulla, o'sh oxirgi partiyamizga soni nechta? Oxirgi partiyamiz 1 2 6 dona ekan. Nechta urg'och, nechta qo'chqor? bitta qo'chqor, 5 ta sog'liq. 5 dona qo'chqor mana. Deganlarga. O'zi o'zi ko'payib yuraveradi. Gap yo'q mana. Saydulla necha oylik bular? Bular bir 3,5 4 oy bag'ida. 3 oy, 3,5 oylik atrofi, ha, mana obunachilar 3 oylik ag'bag'ida bemalol mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana mana shunisi o'zimiz qo'shib qo'yganmiz. Mana. Shundan keyin. Shunisi qo'chqor ekan, ha? Ha, Saydulla mana. Mana shunisi qo'chqor ekan obunachilar mana. Bemalol qo'shaveradi. Urug' boshqa mana obunachilar bemalol tavsiya qilaman mana. O Saydulla bularni bo'ylari necha chiqib qoladi taxminan endi? 65 olsin. 63 ga olishaveradi bemalol mana. Saydulla endi videoni oxirigacha ko'rib tursin dedingiz mana. Oxiri oq quloqlarida. Shu 6 donasi endi narxini o'ta sensatsiya qilib bomba qilib berasiz narxini ha. Bo'ldi. Bir joyga narxini endi videoni oxirigacha ko'rib tursin endi narxini qanchadan qilib berasiz? O'zi qo'yingiz bugun 3 partiya chiqdi, ma'noli qilib, arzon qilib chiqdi endi 6 soniya pulni yengil qilib beringchi. Dangal gapiraymi? Dangal gapiringchi. 500 dollardan mas'ul bo'pti. Shu aytildi-yu 3 million 600 dan olishaversin. 3 million 600 nechadan o'tib bermaysizmi? Yonda to'g'ri kelmay qoladi. 3,5 dan beraman Saydulla. Videoni boshida ham aytdik, 3 million 600 mana yengil baraka mana shu qo'ylar. Arzon, bozorda ham bermaydi bunaqasini. Lekin to'g'ri 3 million 600 Yaxshi, to'g'ri buni juda arzon bundan chiqdi. oshsa bo'lsa ekan. Saydulla bo'ldi, bitta gap qanday turing. 6 dan oldim deganga ozgina ozgina xayri bor. Ha? Ozgina xayri bor. Yo'q, odamning ishi bitadi, yara. Xayri bor-da, to'g'rimi? Shunday, telefon Bo'ldi. qilishsa ishi bor. Barakasini bersin. Obunachilar 3 million 600 dan ozgina xayri bor. Bemalol telefon qilib aloqa chiqasizlar. Narx arzonni qidirib yurganlarga videoni jo'natib qo'ying mana. Narxlar juda arzon bo'ldi. 3 million 600 mingdan mana obunachilar bosaveradigan joy tavsiya qilaman. To'g'risi gap, narx arzon olib qo'ying mashina, hademay 6 million, 7 millionlik bo'lib qoladi. To'g'risi gap. Qo'ylar narx kundan kunga oshyapti. Saylar shu oxirgi partiyamizmi? Ha, mana shu oxirgi partiyamiz kerak. Oxirgi partiyamiz. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar, kelib ko'raman deganlarga ham lokatsiyani tashlab berishadi. Shular shu oxirgi partiyamiz ekan, sizlar bilan ko'rishguncha xayr deb qolamiz.